balam ki Allah derdi geçip abiyemsin Allah'ım. Şu ballarımdan başka beni hiç kimim yok. Şu ballar için hayattan yaşayıp ben mi? Allah'ım affedersem diyordan biri sarayım. Hozir biz mana Oltiariq tumani Qo'lg'on shaharchasi, Toshobod ko'chasi 43 uyga yetib keldik. Ya'ni xabaringiz bor, mana shu xonadondagi bir singlimiz ko'krak saratoni kasalligi bilan og'riyapti, bemorlar. Hozir mana oilalarga yetib keldik. Kelganimizda ushbu holat mana biz tasvirda ko'rishingiz mumkin. Holat mana shunday. Kiramiz, demak, o'rtoqlarim. Assalomu alaykum, xola. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bemorimiz yaxshimi? Xudoga ming qatla shukr, tan jonlaysiz. O'g'lingiz ham katta bo'lib qoldi-ku. Xudoga ming qatla shukr, Xudo xolasa yaxshi. Aziz yurtdoshlar, mana ko'pchilik yurtdoshlarimizni saxovat bilan, xayr-ihsoni bilan 3-chi chiqmiyani olishdi. Xudoga ming qatla shukr. Qalaysiz, yaxshimisiz ancha? Mana o'zingizda-da hamma gap. O'zingiz yaxshiman, yaxshiman siz Xudo xolasa birinchi navbatda Xudodan so'rasangiz yaxshi bo'ladi. Mana juda ko'p saxovatli biz Oltiariqda yurtdoshlarimiz bor. Hali to'liq davolanganingiz ham qarab turmaymiz, yana xabar olamiz. Xola o'zingiz qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qiynalmayapsizmi? Endi Xudoga ming qatla shukr. Endi yurtdoshlarimiz, qishloqdoshlarimiz hammasi qo'lidan kelgancha ko'mak berishdi. Mana sizlarni ham tanijonlaring sog' bo'lsin. Mana sizlarda shu nimalaringda nimasada mana shuncha himoyasini ham olib keldik. Xudo xolasa endi mana shu 27-da endi 4-chi himoyani olsak, endi kelgan unaqa qiladi ekan. Boshdan oyoq tekshirib, endi kelgan operatsiya qilishar ekan. Allohimga ming qatla shukr. Tanijonlaring sog' bo'lsin. Kim meni nimamga Allohim shu qizimni nimasiga orzu havas nima qilib Hayır ihson qilgan bo'lsa Allohim bizga bergan, menga bergan bo'lsa Alloh unga tumanda bo'yliydi deb bersin Allohim. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Allohim Parvardigor, Allohim Parvardigor. Tilim ham ojiz. Nima deyishga ham tilim aylanmay qo'yapti Allohim Parvardigor. Xudoya Xudovanda bizdan qaytmasa. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin Allohim Parvardigor. Şu kızımga Allah derdiga o'zi shifo bersin, shifo bersin Allohim. Ko'p qatorida saqlasin Allohim. Bemorlarga hamma jami kim bemor bo'lsa bemorlarga Xudo shifo bersin. Meni qizimni shu bemorlarning qatorida meni qizimga ham Alloh derdiga shifo bersin. Allohim nima niyat qilishgan bo'lsa niyatiga yetsin. Shu bolalarimda tani joni sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin. Sizlarda ham tanijonlaringiz sog' bo'lsin Allohim. Sizlar nima qilmaganlaringda men hozir ne kunlarga tushgan bo'lar edim. Tanijonlaringiz sog' bo'lsin Allohim. Parvardigor. Shu bolamni qatorga qo'sh bo'lsa menga hech narsa kerak emas. Qatorimdan xato bo'lmasa bo'ldi, xato bo'lmasin Allohim. Umrim zoris qilib bo'lsin. Nimaki bo'lsa ham yaxshi bo'lib qolsa bo'ldi. Nima niyat qilsalar niyatlariga yetsin Allohim. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin Allohim. Shu bolamga Alloh dardiga shifo bersin Allohim. Shu bolalarimdan boshqa meni hech kimim yo'q. Shu bolalar uchun hayotdan yashayapman men. Mayli, yaxshi bo'lib qoladi xola. Bo'g'ilmang. O'zimni ham kasalim ko'ringan yo'q, mayli. Bolam yaxshi bo'lib qolsa bo'ldi. Bundan boshqa menga hech narsa kerak emas. Bola jonim, dillarimda tanijonlari sog' bo'lsin. Shu bola man qilgan o'g'lim ham sizlarga o'xshab yaxshi yigit bo'lsa, pul toparman bo'lsa, el yurti gariga yaraydigan yigit bo'lishini istayman. O'qmishli bo'lsin Allohim Parvardigor. Katta umidim shu bola jonimdan endi. Qancha o'g'lim? Joningga shukr. Mana
bu bolani asrab olganmisiz? Xudoga ming qatla shukr. Ha, o'zingizning o'g'lingizda endi qonun, ya? Ha, qonuni o'zimda o'g'lim, Xudoga ming qatla shukr. Shu o'g'lingiz yo'qligi uchun asrab olganmisiz. Xudoim o'zi merosxo'r yo'qlik sababli mana shu mendan kelgan shu bolajonlar qiynalmasin. Da bitta o'g'il bolani endi asrab oldim, Xudoga shukr. O'zi o'xshaydi ekan o'zingizga ham, ha? Ismi nima edi? Davlat bemi? Davlat top edigan bo'ladi-da, opalarini, buvasini. Ha? Katta bola bo'lsin. Bolg'onda mana Bolg'ondagi mana ko'p bog'chalar bor. Nima bo'lsa, imkon qadar bo'lsa, biz hamma bog'chadagi mudiralar bilan gaplashganmiz. Juda ham yaxshi insonlar. Bitta agar iloj bo'lsa, mana shu kam ta'mirlanganda o'rnida bitta bepul joy qilib berishadi. 3 yoshdan keyin bog'chaga olishaveradi, xudo xolasa. Nechiga kirdi o'zi? 2.5 yoshlarda o'tdi. Endi bu yozga iyul oyiga kelsa 3ga kiradi. Ha, xudo xolasa. 3ga kirgandan keyin mana shu o'zlariga yaqin bo'lgan bog'chaga murojaat qilsalaring, biz ungacha yana ham xabarlashib turamiz. Tanjonlaring sog' bo'lsin, Allohim. Haligi ozmi ko'pmi yana pul berib yuborishgan? Rahmat tanjonlaring sog' bo'lsin. Opa, sendik ko'p bo'lsa ham, oz bo'lsa ham. Allohim. Allohim sizlarni ham tanjonlaring sog' bo'lsin. Sahovatli beshar akalarimni tanjonlari sog' bo'lsin. Mana sizlarni ko'maklaringizda, yurtim ko'maklaringizda mana 3-chi miyamni olib kelgandim. Rahmat. Mana 4-chi miyam endi ketyapti yaqinda, Xudo xolasa. Allohim, yana sizlardan Allohdan so'rayman. Siz 4-chi miyamga yordam berishlaringni so'rayman, Allohim. Mendan qaytmasa, sizlar Allohdan qaytsin. Bolalaringizni orzu havaslaringizni ko'ringlar. Allohim, Allohim. Mana 4-chi miyamdagi operatsiya deyapti. Allohim, operatsiyamga yordam berishlaringni so'rayman, Allohim, Allohim. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Allohdan qaytsin. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Allohim. Yordam berishlaringni so'rayman, Allohim. Meni saqlab qolishlaringni so'rayman, Allohim. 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 Hayrlik son qilishlaringni so'rab qolaman, Allohim. Allohim. Mendan qaytmasa Allohim qaytsin. Yig'lamang, Xudo xolasi yaxshi bo'ladi. Mana shali davlat bey hammalaringni bir ozularingni ushaltiradi, Davlat bey. Davlaring sog' bo'lsin. Tog'am qalay, tog'am? Tog'ingiz endi Xudoga shukr, edi. Joylashyaptimi, boshlabdimi? Yo'q, endi hali bu nimali yangi yil arafasi bo'lib, endi nimalardan uzildim, qazlarimdan, hammasidan uzildim dedi. Endi Xudo xolasa, ozmi ko'pmi jo'nataman dedi. Endi ishlar ham bir kun bo'lib, bir kun bo'lgan yo'q ekan. Endi yurib qolarmi u nimalarga deyapti-yu. Yangi yil endi yurib qolaman. Karta raqamlari nechchi edi? Qani karta bormi? Mana o'zlarining Agrobank kartalari Orif va Muhabbatxon opaniki ekan. 86 00 04 24 40 74 18 40. Mana rasmga olib yana tashlab qo'yamiz. Aziz yurtdoshlar, telefon raqamlaring nechchi xola? Telefon raqamlaringni ham ko'p odam so'rayapti. 33-lik 172 33 43 raqamlari bevosita mana onajonimiz raqamlari. Qo'llaringdan kelgan ko'maklaring bo'lsa, nima topsalaring, qo'llaringdan kelgancha yordam bersalaring, Xudo xolasa, har bir ehson mukofot ehson deydi. Xudo xolasa, bular ham mana o'g'li katta bo'lib qolsa qaytaradi. Qolaversa Allohdan qaytadi eng asosiysi. Xayr ihson qilaverish kerak. Xola, bizga ham bitta duo qiling, qaytdik. Yana kamchilik bo'lsa, Xudo xolasa, umrlaringiz sog' bo'lsin. Amin. Alloh baraka bersin. Allohim, nima niyatda qilgan bo'lsanglaring, niyati maqsadlaringga Alloh yetkizsin. Bolalaringni ozi havasini ko'ringlar. Endi otalaringni umri uzoq, rizqi ulug', barakatlari baland bo'lsin. Sizlarda ham, bolalaringda ham tanjonlaring sog' bo'lsin. Allohim, nima niyat qilsalaring, niyatlaringga Alloh yetkizsin. Allohim, bizga berdi bersalaring, Alloh menga tumanda bersin. Allohim, Parvardiga. Hayyan qilgan hayr ehsonlaring Xudo dargohida qabul bo'lsin. Allohim, Parvardiga. Sizlar sog' bo'ling, yaxshi bo'lib qoling. Xudo xolasi, mana ancha kelganimizdan beri ko'ryapsiz, ijobiy tomonga ancha o'zgaribsiz. O'zingizni ham
yaxshi kayfiyatda turing. Xudo xolasi mana bu yaxshi bo'laveradi. Sog' bo'linglar. Kamchilik bo'lsa yana men nomerim bor, telefonlashaveramiz. Bo'pti, rahmat. Xo'p, sog' bo'linglar. Sog' bo'lsin. Sizlaringda hamisha sog' bo'linglar, o'ldirmanglar, Allohim. Yo'llaring ochiq ravon bo'lsin.